Tolibon Kobulga yaqinlashar ekan, Pulicharxi qamoqxonasining qo'riqchilari jon saqlash uchun o'z mavqelarini tark etishgan. Endi bu qamoqxona bo'mbo'sh. Toliblar nafaqat o'z odamlari, balki jinoyatchilar va o'z raqiblari bo'lgan IShID guruhi tarafdorlarini ham ozod qildilar. Yillar davomida qamoqda bo'lgan ba'zi sobiq mahbuslar endi shu qamoqxonada nozirligu qo'riqchilik qilishadi. Bu Taliban saqlanayotgan asosiy blokning bir qismi edi. Ko'rinishicha ular o'zlari uchun sharoitni yaxshilab olishga harakat qilgan. Ma'lum bo'lishicha, qishda bu yerda juda sovuq bo'lgan. Bu joy hokimiyatdagilardan juda ko'p pulga ijaraga olingan, taxminan 100 dollarga. Men sobiq mahbuslarning ba'zilar bilan gaplashdim. Bu yerdagi toliblar o'z ishlari bilan mashg'ul bo'lishgan. Ular o'z oralarida qandaydir birdamlikni saqlashga uringanlar. Ularning aytishlaricha, ba'zida qamoqxona ma'murlari jinoyatchilar yoki bangilarni bu yerga olib kelishgan. Qamoqxonada poraxo'rlik keng tarqalgan va bangivor moddalar ham ko'p miqdorda sotilgan. Hafizulloh meni o'zi 10 yil mahbus bo'lgan zanjirband qilingan va qiynoqqa solingan joyga olib bordi. U o'z qishlog'iga qilingan hujum ortidan Talibonga qo'shilgan. Ular bizga hujum qilishdi va bolalarni o'ldirishdi. Hamma musulmonlar azob chekdi. Men buni o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Ular mening uyimga kelishdi. Ular Qur'onni oldilar, yirtib tashladilar. Ular qilgan bu ishlarga toqat qila olmadim. Ular Afg'on maxsus kuchlari va Amerika qo'shinlari edi. Harbiy kuchlar qatori toliblarning o'zlari ham tinch aholiga qarshi vahshiyona zo'ravonliklarni amalga oshirishgan. Isyonchilarning uzoq yillik qamoq jazosi paytida bir-birlari bilan aloqalarini mustahkamlashi, o'zligini shakllantirishi va ehtimol g'alaba qozonish irodasini kuchaytirish haqida tarixiy qissalar bor. Menimcha, bu yerda ham xuddi shu narsa yuz bergan. Afg'onistonning 40 yillik urushi paytida Pulicharxi qamoqxonasi mahbuslar ombori edi. Ba'zida ular qatl qilingan. Tabiiy, bu joy uzoq vaqt bo'sh qolmaydi. Qamoqxona sharoiti juda yomon bo'lgan. Bu joy suvaraklarga to'la va juda iflos. Ko'rinishicha, ular shoshilinch holda bu yerni tark etgan. Yuvib, quritish uchun osilgan kiyimlari va barcha mol-mulklari ortda qolgan. Darvozalar ochilishi bilan odamlar qochishga harakat qilishgan. Pulicharxi 1980-yillardan beri hokimiyatning qo'rqinchli ramzi bo'lib kelgan. Endi Talibonning bu qamoqxonadan qanday foydalanishiga qarab, ular mamlakatni qanday idora qilishlarini bilsa bo'ladi.